Do'st menga olib kel deb mer aytdi. Tezroq tosh olib kelam. Tezroq tosh olib kelishim kerak. Tosh olib kelsam menga zumrad berar ekan. Shuning uchun tezroq tosh olib kelish kerak. Bu yerda emas, faqat ichkariroqdan tosh ol dedi. Do'stlar, temir olaylik. Voy, temir, lekin men tosh olib borishim kerak. Militsiya bilib qolmasa bo'ldim, men olganmi? Xo'p, mana bu yerdan tezroq olaylik, ichkariga kirishga qo'rqaman. Tezroq. Короче, yaxshi. Mana bulardan olayim, lekin qimmatga sotiladi. Hop, mayli, kerak emas bo'lsa. Mana yana bitta temir. Emas, tosh. Bitta temir topdim. Yaxshi. Menga hozir 20 ta tosh kerak. Bo'ldi, 17 bo'ldi. Mana 20 ta tosh. Yorug'likmi? Chiqib qoldimmi? Fakil. Fakil. Mayli, kimnikidir ekan, kimnikidir bo'lishim joyga qo'yib qo'yay. Yetadi. Eshikmi? Nima bu? Qo'lmi yana? Yana o'tgan safargidek bo'lyaptimi? Bir marta o'sha qishloqning chekkasidagi uyga shunaqa narsalar bo'lgan edi. Yana o'sha Dilshodmi? O'ldirib tashlagan edim-ku, qanaqasiga? Nima bo'lsa bo'lmayapti. Ustiga chiqib, bo'lmayapti. Kirka bilan bosaman. Qattiq bu. Tezroq ochishim kerak. Mana ochildi. Haqiqatan temirim o'nta bo'ldi. Haqiqiymi? Buni qara. Hech qayerga tegilmasligim kerak. Tezroq politsiyaga telefon qilaman. Basharasini qara buni. Kalit kimniki? Tezroq qo'yay, men barmoq izlarim chiqmasin. Qabr toshlari singanmi? Qon. Buni qara. Jitillarning suyagi, buni qaranglar do'stlar, mana burnini ulab ketilgan. Men tezroq borib politsiya chaqirib kelaman, merga aytaman. Keldim. Assalomu alaykum, men sizlarni chaqirgandim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nimaga bu harbiy xizmatchi chaqirdingiz? Meni kuchim yetmasligi mumkin, axir bu skeletlar, qonlar men aniqlay olmasligim mumkin. Xo'p, yaxshi. Ichkariga kiringlar, mana kiringlar. Yo'q, kirishimiz shart emas, kirib ko'rdik. Barmoq izlarini tekshirib ko'rdik. Siz meni qo'limga barmoq izlaringizni qo'ying va tekshiraylik. Xo'p, mana. Bo'ldi, sizniki emas ekan. Bu kishiga kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. Biz 2 kundan keyin jitillarni o'ldirgan odamlarni topib kelamiz. Xo'p, mayli. Shular, короче, 2 kun o'tdi. Hozir politsiyalar o'sha yoqda bo'lishi kerak. Mana kelganlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisan? Bu kim bu? O'sha qotillikni bajargan odam. Kim, ismi nima ekan? Davron, nimaga qilding bu ishlarni? Axir qara, necha yilga qamalib ketasan? O'zingizni bosing. Biz buni qamatamiz. Ana, o'zingdan ko'rdingmi? O'zingdan ko'r. Battar bo'l. Mayli. Bo'ldi, necha pul bo'ladi? Pul kerak emas, axir siz bizni qutqarib qoldingiz. Mana shu odam bizni qidiruvimizda edi. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Do'stlar, nima? Kim? Qaysi tupoy bu ishlarni qiladi? Men borib tezroq uyimga yotishim kerak. Qanaqa? Qanaqasiga qaysi tupoy bu ishlarni qiladi? Mayli, ishlay. Qanaqasiga hozir kirkamni qo'yib chiqib men ishlay. Ishlab chiqish kerak, ishlash kerak. Uyimga nima qilsa, mayli, gapirmaylik, ochiq qoldiraman. Do'konim ochiq qolib ketibdi. Mayli, ishlayman. Hammaga xayr, kanalga obuna bo'linglar. Kanalga obuna bo'lish uchun siz
Obuna bo'lish uchun siz podpisatsiya tugmasini bosasiz va uni ustiga yana bir marta bosib qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'yasiz. Agar siz qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, yangi videolarimni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Agar siz meni kanalimga obuna bo'lsangiz, men negerlarga suv tarqataman. Obuna bo'l, neger.